Valeu. Assalomu alaykum, akifi gapdosh qo'zlari, xonadonlar, uydagilar, bala chaqalar hammasi yaxshimi? Mana hurmat qilib aytilibdi, Anjonda asakasi mashina chiqaradigan joydan Doron bo'lmoqda. Abroh akamizga yemini salom. Doniyor. Ha, Doniyor akamizga yemini salom. Esa ada chiqib qopdi. Ukaga kelyapsiz-da, yemini sizga salom. Razvoz uka xonimizga salom. Razvozlar ham ishqoz ekan, gap yo'q. Keyin qadamlarga roz bo'lyapman. Mashina chiqaradigan joy ekan. Agar atsalaring zakaz bersangiz, biroq oldim deb dokument bersangiz, chiqarib yuborar ekan. Rahmat, sog' bo'linglar. Mana kattalardan ataylab ko'rgani kelishdi asakadan. Alloh rozi bo'lsin. Bek. Mana katta. Agar momoda tushib ketmasa, tushuydi ham tushaymiz ammo. Bek. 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 Ana, akir kakras tushur. Mana. Sog' bo'linglar, rahmat e'tiborlaringiz uchun. Men tomosha qilaveringlar bemalol.